Xalqaro Turkiy Madaniy Tashkilot Turksoy tomonidan 2012-yildan boshlab har yili a'zo davlatlarning mashhur va tarixiy shaharlarini Turkiy dunyo madaniyati poytaxti deb e'lon qilish loyihasi mavjud. 2022-yil Turkiyaning Bursa shahri ushbu maqomga loyiq ko'rilib, ayni kunlarda ko'plab muhim madaniy tadbirlarga mezbonlik qilmoqda. Turkiyada ushbu tadbirlarni yoritayotgan muxbirimiz Yulduzxon Olim va lavhasi shu haqda. Xabaringiz bor, o'tgan yili Turkiy tilli davlatlar madaniyat poytaxti maqomiga O'zbekistonning Xiva shahri munosib ko'rilib, turli madaniy tadbirlarga mezbonlik qilgan edi. Bu yilgi poytaxt esa Turkiyaning Bursa shahri. Kechadan boshlangan madaniy tadbirlar doirasida bugun 31 mart kuni Bursa'ning Sheraton mehmonxonasida rasmiylar ishtirokida matbuot anjumani tashkil etildi. Unda Turksoy xalqaro tashkilotiga a'zo davlatlarning madaniyat vazirlari hamda ularning o'rinbosarlari sohaga oid fikr almashmoqda. Turksoy xalqaro tashkiloti, Turkiy tilli davlatlar kengashi vakillari hamda mezbon rasmiylardan tashqari Qozog'iston, Qirg'iziston, Turkmaniston, O'zbekiston va Ozarbayjon vakillari so'zga chiqib, ushbu tadbir a'zo davlatlar madaniyat hamda turizm salohiyati uchun katta imkoniyatlar eshigini ochishini ta'kidlashdi. Madaniyati, injasanati, adabiyotning qo'rilmasi istiqomatida muhim noyobliklarning elde olmasına vasila olacak. Tadbirda ishtirok etayotgan yurtimiz vakili Madaniyat vaziri o'rinbosari esa O'zbekiston 2012-yildan buyon a'zo davlatlar shaharlariga madaniyat poytaxtini berish loyihasini to'liq qo'llab-quvvatlab kelayotganini ta'kidladi. Bu maqom bu shaharlar yil davomida turli xil madaniy ma'rifiy tadbirlar o'tkazishga shu shahar joylashgan mamlakatni o'zini madaniyat va san'atini dunyoga keng targ'ib etishga xizmat qiladi. O'zbekistonning Bursa shahridagi faxriy konsuli Ali Bakran janoblari bilan Bursa shahrining markazida O'zbekiston bog'ini tashkil etish loyihasini muhokama qilib oldik. Ma'lumot uchun 2023-yilda bu kabi tadbirlar Ozarbayjonning Shusha shahrida bo'lib o'tadi. Yulduzxon Olimova, Sardor Mamurov, Hudud informatsion dasturi uchun Turkiyadan.